andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv boshqarmasi giyohvandlik vositalari bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan oltinko'l tumanida tezkor tadbir o'tkazildi tadbir davomida andijon shahrida yashovchi ikki nafar fuqaro oltinko'l tumani dalvarzin mahalla fuqarolar yig'inida xolis xaridorga uch ming aqsh dollari evaziga yetti bo'lak jami og'irligi ikki yuz yetmish gramm gashish giyohvandlik moddasini sotayotgan vaqtida ushlandi bundan tashqari har ikki fuqaroning yoni ko'zdan kechirilganida uch bo'lak jami og'irligi ellik yetti butun yuzdan o'n olti gramm gashish giyohvandlik moddasi borligi aniqlandi mazkur holat yuzasidan oltinko'l tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov guruhi tomonidan jinoyat kodeksining ikki yuz yetmish uchinchi moddasi beshinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilmoqda